Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu roligimiz orqali Maysaraning ishi filmidagi Hidoyatxon obrazi bilan ko'pchiligimiz tanigan marhum aktyor Baxtiyor Zokirovni birgalikda eslab o'tamiz. Teatr va kino aktyori Baxtiyor Zokirov marhum san'atkorlar, O'zbekiston xalq artistlari Botir Zokirov hamda Erkli Malikboyev va oilasida 1962-yilning 9-avgust sanasi Tojikistonning Konibodom shahrida dunyoga kelgan. San'atkorlar oilasida voyaga yetgan qahramonimiz ukasi Bahodir Zokirov bilan bolaligidanoq san'atkor bo'lishni niyat qilishgan. U o'rta maktabni tamomlashi bilan Moskvadagi Butun Rossiya davlat kinematografiya oliygohining aktyorlik bo'limiga o'qishga qabul qilingan. Baxtiyor Zokirov ushbu oliygohda Bahrom Matjonov, Dilorom Egamberdiyeva, Shuhrat Umarov, Zulxumor Mo'minova hamda Zuhriddin Rajametov kabi xalqimizga yaxshi tanish bo'lgan san'atkorlar bilan bir kursda ta'sil olgan. Aktyor o'zining kinodagi faoliyatini talabalik yillarida boshlagan va ilk bor Dahoning yoshligi filmida suratga tushgan. U qisqa ijod yo'li davomida Maysaraning ishi, Siz kimsiz? Buyuk Amir Temur, Klinika, Yaratganga shukr, Fellini hamda Armon kabi o'nlab filmlarda o'ziga xos obrazlarni ijro etgan. Uning Maysaraning ishi filmidagi Hidoyatxon obrazi xalqimizga yaxshi tanish bo'lib, aynan shu komik roli bilan tomoshabinlar qalbidan joy olgan. Mashoyixlar to'g'ri aytishgan ekan. Hamma sirlarni kaliti kallamizdadir. Kim bu? Darhaqiqat, aqli sakovatimiz benasirdir. Baxtiyor Zokirov nafaqat kinoda, balki 1987-yildan to umrining oxirigacha Ilhom teatrida ham faoliyat yuritgan. Ushbu teatr sahnasida u o'nlab spektakllarda bir necha ajoyib rollarni ijro etgan. Ushbu san'atkor o'z sohasidagi faoliyatlari orqali 1997-yil 32 yoshida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni bilan taqdirlangan. Baxtiyor Zokirov hayotda xuddi otasi Botir Zokirov kabi qisqa umr kechirdi. U 2005-yil 6-noyabr kuni 43 yoshida hayotdan ko'z yumdi. Ushbu san'atkor o'zining qisqa umri davomida o'ziga xos obrazlar yaratib, otasi kabi o'zbek san'atida unutilmas iz qoldirdi. Aktyorning porloq xotirasi uning oila a'zolari va muxlislari qalbida barhayot yashaydi. Aziz tomoshabinlar, rolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishini hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni yoddan chiqarmang.